Men Uyg'ur. Uyg'urligimdan, Uyg'ur tilimdan faxrlanaman. Muqaddas ona tilimning yorqin julosi bo'lmish turpan tekislardagi she'riy kayfiyatdan, Orxun mangu toshlardagi qimmatdan, turk tillar divonidagi g'urur va salobatdan, Qutatxu bilikdagi falsafa va hikmatdan, Alisher Navoiy asarlaridagi fasohat va balog'atdan suyunaman. Mehr muhabbat buliqi onamning ulug' nomi bilan atalgan ona tilimda so'zlaganimda bitmas tugamas bir haroratni sezaman. Ona tilimda menga xitob qilinganda hayajonga cho'milaman. Allay naqsidan vujudim larsiga keladi. Muqamlardan masxush bo'laman. Ay muqaddas ona tilim, sendagi xislat va hikmatlarni men naqs tillarim bilan qandoqmi tasvirlab bo'la olmayman. Ajdodlarimizning mavjudligiga guvoh bo'lgan Uyg'ur tili mening g'ururim, xalqimning g'ururi. 32 unchida tizilgan 32 harf ona tilimning yildizi. Alamda bor, odamda bor, yulduzda yo'q ekan. Kechidagi oyda bor ekan, kunduzda yo'q ekan. Bu A harfi emasmi? Uyg'ur tili elifbasining birinchi harfi emasmi? Olam. Olamning javhari odam va kecha osmonining chirig'i oy yoshiringan bu so'zlarga koinot yoshiringan. Ko'lga baqsam ko'rinmas, aynakda bor ikkisi. O't yoqsam yo'q va lekin sarangida jilvasi. İnsanның asli qiyofatini ko'rsatkichi aynakka, zimistonga harorat bergichi sarangiga yoshiringan bu harf A harfi emasmi? Bu so'zlarga samimiyat va harorat yoshiringan. Bulbulda bor ikkisi, buguni bor, ata yo'q. Yurakingdan izlasang, azobda bor, dardda yo'q. Ishq ahlining simvoli bo'lgan kuch qush bulbulga. Eng muhim fursat bugunga. Dili bor odamlar tortadigan azobga yoshirilgan bu harf B. Baxtda beba. Bahorda ham. Paraxotning oldida bor, dapning keynida. Baygida yo'q, bordur lekin yiroq qallida. Dengizdagi paraxotga, sahnadagi dapqa, yiroqdagi palliga yoshirilgan bu harf P. P harfi chim tutish zarur bo'lgan fursatni eslatadi. Kitti badur toshqanda. Kattanim ba, attimim ba, yo'qdir toshqanda. Toshqan ot kaptarlarda T harfi bor. Turmush so'zining beshiga yoshiringan bu harfda hayotning murakkabligi ham bor. Birni jara ilib ketdi, birni chuja. Topolmag'ach qarab qoldi, cho'rdiki to'yga. J harfi yoshiringan jaranda tabiatning go'zalligi bor. Chujida umoqlik bor. Ikki tolni ilvabdu bog'dagi chechak. Birsi qalg'och yig'lab turar, güzel kelinchak. Bog'dagi chechakda, to'ydagi kelinchakda cheba. Ikki tolni ilib olgan chechak bahordan nishon. Kelinchak go'zal oiladan bishorat. Xurjunimga birni tiqdim, xaltamga birni. O'rmonlardan topolmaysan izligin bixni. X harfi xushalliqning beshida keladi. Xurjun, xalta, bixtimi xiba. Xotirjamlikdagi xiba. Darvozangda bor ekan, nemishqi yo'q uyingda? Duttaringda bo'lsa-mu, nemishqi yo'q kuyingda? Darvoza duttarga D harfi yoshiringan. Diyonatga D harfi odamni to'g'riliqqa undab turdi. Radiodan anglanib, ravaqlarda ko'rindi. Baramadim chunki u shirkayniga mukindi. Radio va ravaqning oldidagi shirning kayniga R harfi rostchilik,
rahimdillik haqida so'zlaydi. Zanjir taqab bo'yniga, qiz ko'zida chaqnaydi. G'azlar issa g'aqildab, daraxt g'azon tashlaydi. Zanjir, qiz, g'azonlarda zi harfi bor. Zinnatni, zafarni aslatadigan zi harfi ziminda bor. Ziroatlarda bor. Demak, hayotda bor. Bir jurnaldan ko'rganman Parijdagi munarni, Marushnini ko'rib tashlavatdim onarni. Jurnal, jurnalist, janr, marujna bu jurnallarda jeba. Kam uchraydigan bu harf yurakka eng yaqin. Tasqisaldan do'stlarim ko'rinmaydi chelakda. Kerak bo'lsa ilval tura ana savatda. Sevat, do'stlarda seba. Suvdagi seba, soatdagi seba. Qashqarda bor, chattada yo'q. Shaharda bor, saharda yo'q. Mash'alda bor, shomda bor. Toshqonda bor, kaptarda yo'q. Qashqar, shahar, mash'al, shomlar o'ziga yoshirgan she harfi quyoshda bor. Demak, sheda harorat bor, muhabbat bor. G'ar oldida tog' keynida turdu, bog'da doim bizma suhbat qurdu. Tambur chalsam, duttar chalsam ko'rinmas, g'iji kimda xo'shal xandon urdu. G'arda, tog'da, bog'da, g'iyjakda g'iyba. G'iydan boshlangan siz o'yiniga qarang. G'oysizlik, g'ayratsizlik, g'ayvatxo'rlik g'ayrilikdir. G'aflat, g'am-g'uslarning g'olidir. G'ayratsizlarga g'azablanaylik. Yevropadan izlamang makonidir Afrika. Bozorlarga salmasdan ilib qapti fabrika. Afrika fabrikalarda fe harfi bor. Telefon, mikrofon, fontan, filmlardagi feda noziklik va muloyim bor. Muqam xonishi nafisa bor. İlib aptu ikkini qushqash. Faqat biri ilibtu biliq. Qo'yda faqat biri bo'lsimi, ikkini jam qilibtu qiyiq. Qushqach, qo'ydek tabiat erkinlarida qiy harfi bor. Dengizdagi yo'lovchi qiyiqdimi, yanili qiy bor. Qiyinchiliklar, qabohatlar qalbimizni qoraytmasin. Qatma-qat qiyinchiliklar qoplasimi, qat'iy qarshilashib, qadrimizni qo'g'daylik. Katakda bar qarasang, kakkutdimi yetkicha, tepib olgansan uni kaklik uchib ketkicha. Katak, kakkuk, kaklikdagi qiy harfi kamtarlikdan nishon. Ko'pni ko'rgan kishilar kamtar, kuyimchan keladi. Kishilarni kamsitmaydi. Ko'pni ko'rganlarning ko'ngli ko'ksi kang, ko'rinishimi ko'rkam keladi. Kamtarlik ko'ngillarni kuldiradi. Gaplarimda bo'lsimi, so'zlarimda bilinmas. Gul bargida bo'lsimi, shoxlarida ko'rinmas. Gul giyohlarga, gilamga, gamiga ge harfi yoshiringan. Qalbi azgi hislarga to'lgan insonli bo'ladi ekan, gulni suyib qoladi. Tosta yo'q, sanduqda yo'q, tangnidan izdan uni. Jipda yo'q, ko'ynakda yo'q, shingnidan izdan uni. O'zi qog'oz pulda yo'q, tangidan izdan uni. Uyg'ur tilimizda har qanday bir so'zning beshida kelmaydigan ne harfi bir mo'jizdir. U oldida bo'lmagan bilan ko'ngilda bor. Qizil lala qablag'ash, güzel chiqqan davlalar. Aqsga bermasdan ilvabdu balalar. Lalalar o'sgan dala, kapsiz bola. Shundaq, bu yerda chaqnig'ini le harfi, laylakdagi le harfi. Uning yorqin parvozi bor. Lavladi leba, haroratlik leba. Birini asli men olgan, birisi tomda qilibdi. Ikkisini taxtiki maymun ilib kechibdi. Bu
yerda muhabbatdagi me harfi bor. Ilm bog'chisi bo'lmish maktabdagi me harfi bor. Biri Navoiy ustamda, biri Oxnonda, yana biri turdu umaq paxlanda. Non deganda tanga quvvat, dilga shodlik beg'ishlagan Uyg'ur nenini aslaysiz? Ko'rilning go'zal bog'laridan chiqqan shirin meva nashbitmi nedan boshlanadi? Asal yemsiz alımı deqqandan so'rang. Uy egisi beralmas mehmondan so'rang. Hava, harva, halva, asal harisiga shirinlik va harorat yoshiringan. Ormağa chiqsam turar o'rg'oq bilan, dalida yaylab yurar o'g'loq bilan. Xo'zimda bar idi deb shod edim, u ketibdi sho'q ala bo'ynoq bilan. O harfi o'g'il so'zining tarkibida bor. O'qu degan mangulik chaqiriqmi o'dan boshlangan. Buningdan ortiq ta'riflash behojat. Tapalmaysan naqshamdan, usulimdan izdigin. Başliqimda yo'q uni mas'ulimdan izdigin. Suyimlik Uyg'urimning muborak nom sharfi u harfi bilan boshlanadi. Utuqliq uyushqoq ulug' bir xalq Uyg'urning nomi u bilan bog'langan. Ömüçükten ögünüp, ömlepla jireymo. Örtü kimden soray dep, menmi kölge kireymo. Ögüniş sözü öden başlandı. Ötkürlük hem öden başlandı. Şundak, bu ötkünçü dünyada biz yolcular biz. Üzümde bar, ürüşte bar, cilve kılar güllükte, cidal kılsan görülmeydi, ayan bular önlükte. Üzme, üzümdeki şirin meyvelerinin nami üyden başlandı. Bu harfte lezzet ba, hoşallık ba. Rahlağa tuşudan biri vağın tavur, birini bədim yol baska, bolsumu yavur. İnsaniyet alemideki en ezgi faziletlerden biri, vapa sözü V'den başlandı. Telilik idizden, süzülik eriqden, asta berip can dostum, elilik eğitden. Elifba sözü E'den başlandı. Hayatlıkka güç bergüçü itizlerimiz, mahallelerden ägip ötüdüğün eriqlerimiz E harfinden başlandı. İlimde bar, bilimde mi bar? İtka kitka bolgan mücessem. Sen mi şundak bolsan inçke, günün öter tiniş xotircem. İlim, ibbet, ihbar, icabet, idrak qatarlıq en güzel ve mukaddes ibareler E'den başlandı. Bunundan artık güzellik nerede deysiz? Sorap körgün yaxşı yamandan tapalaysan yirak yıqandın. Lay dariyada bolsumu lekin tapalmaysan süzük eqandın. Yaşlık, yaxşılık, yordam, yeşillik, yer, yoruqluqdek fasahatlik sözler Y harfidan başlanadi. Hozirgi zaman Uyg'ur tili elifbasining eng oxirgi harfi hisoblangan Y odamga yengil tuyg'u beradi. Ey ana tilim, Uyg'urimning tili. Men sen bilan so'zlayman. Sen bilan yaxshilarga mehr, yomonlarga qahr beraman. Ey ana tilim, jup ko'zlari muhabbat nuri bilan yorib turgan millionlagan xalqimning ovozida sen bor. Burkutdek erkaklarning parvozida sen bor. Sadoqatman mashhurlarning sho'x nozida sen bor. Ey Uyg'ur tilim, sen ulug'vor ajdodlardan bizga miros nurliq mash'al, xosiyatlik angushlar. Biz seni jondan aziz bilib asraymiz, qadrlaymiz, iftixorlanamiz. Ey Uyg'urligimga ma'no va jula bergan ona tilim, sen mening kimligim, sen mening kelgusiga tutashgan yo'l xitim.